Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan biz bugun Minecraft o'ynaymiz. Oldimizdagi do'stimiz Lipatemen va men Marvel. Hop, Lipatemen bir narsa deb qo'y obunachilarimizga. WhatsApp negerlar bo'ldi. Hamma neger o'zini. Xafa bo'lmanglar, u shunaqa bezalar. Bir gapiradi, bir gapirmaydi. O'zim shunaqa-yu, men Hey. gapirmagandim. Bittasan. Mana ko'mir qaziyotib. Baqa ke, uy qurishimiz kerak biz. Temir chiqib qolar. Chiqmaydi u tag'ida. Ikkinchi versiya, Ko'mir birinchi chiqadi-yu. A chiqsa ham, ko'mir chiqsa ham kelur. Men uyimizda bezak topdim, 2 dona. Yu, ko'p ekan. Bo'ldi, boryapman. Yur. O, meta tushib qolibdi. Qayerda qolib ketdingiz siz? Tepadaman, mana yoqqa ketyapman. Qaqa? Tog'ga. Ko'rdingmi Men meni? ovqat topdim. Tezroq olib kel. Ko'p ovqat topdim, ko'p. Ey, olib kel, olib kel. Yotoq yasashimiz kerak. Kel, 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 kel. Ey, qani? Lighter. Faqat bitta Aytgancha, mobni mening ko'zini ikkinchi qo'ydim. kanalim haqida ma'lumot. Mening ikkinchi kanalim Lighter Uz. U yerga ham obuna bo'lib qolishingizni iltimos qilaman. Bu kanalimni men Kimdir ko'p qayerdaligini aytsa bo'ladi. Inson men ochdan o'laman hozir. Mana men aytaman. Chiqishda sal nima bo'lib qoldi parkurda. Parkurda itda yomon ko'raman. Men yaxshi ko'raman masalan. Qishloqqa Men o'xshab. o'sha Voy, men tepadaman, ko'rdingmi meni? Ha, chiqyapman, qisib tursa bo'ladi. Chiq tezroq. Inson yomon. Mana, mana bu yerda uy quramiz. Uf, yana tushib ketdim. Bo'ldi, blok bilan qurib chiqaman. Manaqa yur, manaqa. Hey, ertan yuring, nima qilasan? Baribir bloging ketadi. Keyin men yana pastga tushishimga to'g'ri keladi. Ko'rdim, qisib turing. Bu blokni yoniga kelsa sakrab ketmaydi. Bu senga haqiqiy Minecraftmi? Tog'da men ag'daman. Yapa-tapadu. Ke. Kalla tashladim. Water drop qilib bo'lmaydi bu yerda. Qilib bo'ladi. Yo'q, temir yo'q, katta qilamiz. Xo'p, mening ikkinchi kanalimga ham obuna bo'ling va bu bolaning kanali yo'q. Agar kanali bo'lganda men sizlarga uning kanalini ko'rsatgan bo'lardim. Agar bugun bizning ertalab 2 video chiqdi, agar ko'rsangiz, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Ey, o'tingni qisib. Voy. Hozir ovqat solaman. To'xta, ovqat solma, junni sol faqat. Ovqat pishirish kerak birinchi. Ha, xo'p, ovqat olmang bo'lmasa. Mana oldim. 4tadan bo'lsa yetib qolar, keyin ko'paytiraman. Bo'ldi. Pechka Yog'och bormi? bormi? Pechka, Yog'och, pechka, yog'och, yog'och. 11 ta. Men ham yasayim pechka? Yo'q, menda bor 3 ta. 21 ta xolos menda tosh. Hozir. Ey, ko'mir sol hammasiga. Ko'mir? Menga yog'och ber, daraxt. Ko'miring bor-ku. Tashlayapman. Ey, mana unga sol. Voy, uchinchisiga sol deyapman. Ha, uchinchisiga ham hammasida ko'mir yetadi menga. Bo'l. Tun bo'lyapti. Yog'och ber menga ham. Sandiqqa tasha. To'xtang, ikkinchisida bola yo'q ekan. Ol. Qo'ydim. Versak hozir men ochdan o'laman. Uxlab bo'lmayapti. Divanning ustiga bunday bosing, qanaqa zo'r ko'rinadi. Xo'p, tun bo'ldi-ku. Uxlab bo'lmayapti. Bizning Meni videomiz qolib juda ham qisqa bo'ladi. Bu videoni chiqarish uchun salkam bir yarim soat kerak bo'ladi. Uxla, ey. Billos, ko'proq qilsa bo'ladi shu videoni. Bir o'n ming Bu video unaqaga chiqadi YouTube'ga. Nima qildi, bola o'zim, Xo'p, o'zim, menga daraxt qo'yib ko'paytiramiz, ke. O'qish kerak. O'zida ham 8 ta Tashladim, bor oldim. ekan, ifloscha. To'xta, qo'y. Ol endi. Shal temir topish kerak. Ey, men olishim kerak emasmi? Ol endi. Men soldim xolos. Kerak narsalar solyapman. Sol. 60 lira bo'ldi menda. 120 tadan qilsak yetib qolar. Uy qo'shish kerak deyapman, tasha. Bo'l o'zingga ya. Endi bir stak 56 ta. Divanni kim oladi divanni? Divan shu yerda qoladi, uyimizni men yerda quramiz. To'xtang, yo ochdan o'laman, keyin ovqatni ko'paytirib. 2, 3, 4. Yo ovqatni yeb qo'ya qolaymi? Tasha, buni sandiqqa. Hozir hamma go'sht olib. Keyin men divanni bosaman. Oldim. Men faqat molni go'shtini to'plik bo'lmayapti. Ana. Tovuqni go'shti yo'q qoldi. Ana. Bu krizalikdan. Ey, menikini ham olding. Bunday odam tezroq oladi-da. Bunday odam sen tezroq olishing kerak. Men qo'yib bo'laverim bunda. Ul, ul. Tasha endi. Yetib qolar ha bir stakdan. Yetadi, yetadi. Bo'ldi. Ey, ovqat ichasini sotib qo'ying. Yana o'lib qolsak, yana bir narsalar yo'qotib degandek. Ha, seniki yetadi ikkalamiz. Bo'ldi, yetadi 20. 2, 3, 4, 5, 6. Qizlar uchunmi u? Qizlarga ko'rsatasanmi? Ha, yo'q, ha. O'tish kerak. Katta muammo. Bo'lmasam solaman mana shu bilan. O'zing solinib ketmagin. Men toshga o'layman. Bo'ldi, ko'la tezroq. Menga toshingni ber, toshim tugab qoldi. Bor yo'q, 4 ta bor menda. Voy, Oltita. kirisa. Mana beryapman. Tash. Hozir toporim kirka bo'lib qoldi. Ajab bo'pti. Ey, men toporim kirka bo'lib qoldi. Nima bo'pti? Ikkala kirkam. Qilichim ham kirka. Chota bir balo bo'lyapti. Lapatkanman bo'lib qoladi. Uni sotib kelay men lapatkamni. Shuncha narsani qilmasam talabatga. Yana qatishni boshladi. Bu yerda yana bor. Ovqat yana bor bu yerda. Ana. Men vach ko'paytirib tashladim ovqatni. Qarang, bu yerda 33 ta bor. O'zimda 30 ta. Daraxtni ber menga. Yog'och. Hamma yog'och degan. Men daraxt chopib kelishim kerakmi yana? Ha, chopib kel yana. Menda bolta, hamma narsa kirka bo'lib qolyapti. Mana bolta. Qarab turing, menga 5 minut qoldi. 5 minut bo'lmasdan undaqa bo'lib bo'ladi. Tushib oldim. Qani? Tashladimi? Va, xo'rakmi bu? Ketdi. Uf, daraxt urug'idan olib kelish kerak. Menda zo'r g'oya keldi. Bitta toshga o'lab olay. Menda o'zi yana bitta kirka paydo bo'lib qoldi. Toporim turibdi lekin. Mana qarang, divan yonida yo'qdi. Minecraft juda qotyapti. Qotmayapti, chichayapti. Craftsman 5 o'ynash kerak a. Ulash esingdami o'shani? Craftsman 5 da ulanish? Sal esimdan chiqdi-da. Men zimma qilib qo'yyapman. Nimaga? Ya'ni yiqilib o'lmagan. Toporcham sen bilan buyuk ishlar qilamiz. Fakel bor cho'ta. Daraxtga ulab kelsam bo'ldi. Sal cheterlik qilsa nima bo'lardi? Cheterlik qilyapmiz hozir. Xullas, bundan kerak urug'idan. O bitta bor. Men tushib tursin boshqa. Nechta daraxt bor? Bir yarim soat bo'lar. Olti bo'lib qoladi. Aytgancha, bu obunachini tanimagan bo'lsangiz, bu menga aka keling Minecraftda videolar, Minecraft haqida videolarimiz degan bola. Nimaga tashlading obunangni? Deb hazillashaymi? Qishloq topish kerak. Qishloqmi, pishloqmi? Sal-pal qiyshiq ketib qoldi. Nima? Uymi? Qiyshiq, o'zi qiyshiq-da. Sen qiyshiqsan. Oq daraxtdan ham olib boraymi? Devorga qurib. Uyimiz atrofida daraxtlar ekib tashlaymiz. Sen o'zingga uyingga daraxt ekaverasan. Beka ekmaymiz biz. Ikkiga bo'lamiz uyda aytgancha. Hamma o'zini xonasini quradi. Bo'pti. Bir-birimizni pechkalarni tegmang, pechkani ichidagi undaqalarga. Shundaysizmi, ko'mirlarga tegmang. Meniki u ko'mir. Ovqatga ham tegma bo'lmasa meniki ovqat. Sandiqdagilar meniki, birantasiga tega ko'rmang. Sandig'im meniki. 8 ta taxta beraman, shu ham ovqat. Nasuka. Men ha bitta narsa ko'rdim. Urug'lar mazza qilib to'kilyapti. Xullas boryapman. Hamma o'zini xonasini qursa? Yo'q. Men tarog'a bormay, menikini ham qurib berasiz xonamni. Chunki men chopuvchiman, lopitaman shuni. Tosh yotibdi. Xullas metga daraxt ekib qo'yyapman yana borib kelmaslikka. O'sib qolar 1-2 yilda. Xo'p, 1 2 3 4 5 6. Teng bo'lsin lekin xonam. Hammasini tashlayapman-a daraxtlar. Qani? Yeridan kirkim yana qolib qoldi. Nima gap bo'lsin? Boltamni nima qilding? Mana turibdi bolta. Kirka bosh ko'payib ketdi kirka. 5 6 7 8 9 10. Divanni yoningizga qo'yib qo'ydim 1 2 3 4 5 6. Yo'q, kirkam qayerga yo'qolib ketdi. Mayli, shitdan. Esidan chiqmasin, divanlar meniki. Hamma narsalarimni yig'ishtiryapman, ketdim men. Mana seni ham uyingda tentak. Yo'q, ichim to'lib ketdi. Bu qanaqa deraza bu? Qalqonga o'xshaydi. Boshqacha daraxt. Yetadi. Hammaga xayr, sog' omon bo'linglar.